Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilar. Bugun sizga Toshkent shahar Chilonzor tumani 10-chi mavzeiga keldik. Mana shu ko'rib turgan bankishka domimiz yuqoridagi mansarda uyimiz sotilmoqda. Kvadratlarni men video davomida aytaman. 2-chi podyezdda yuqorida ikkita mana shu 4 ta deraza, bitta xonadon. Demak, hovlisini ko'rishlar mumkin. Bu yerda 8-chi hudud, avtoturargohlar bor. Kirishda proxodnoy, zakrita zona. Bolalar maydonchasi. Demak, videoni tomosha qiling va fikringizni kommentariyada qoldiring. Qani ketdik, boshlaymiz. Ko'chalarimiz asfalt qilingan, atirgullar, juda chiroyli manzarali daraxtlarni ko'rishimiz mumkin. Uyimizda lift yo'q. Lift lekin qo'yib berishadigan, aholi hali to'liq ko'chib kelgan yo'q. Liftimizni adashmasam, mana shu joyda o'rnatilgan bo'ladi, tashqaridagi lift bo'ladi. Podyezdlar juda ham keng. Menimcha past qavatida avtoturargoh bo'lsa kerak. Demak, videoni siz davomini, ya'ni xonadonning ichkarisini ko'rishingiz mumkin. Men yuqori qavatga ko'tarildim. Uyimizda yangi remontdan chiqqan, vaqtincha uy egalari yashab turibdi. Demak, mansarda 4 ta xonali uyimizda juda ham kvadrat katta banksi dom hisoblanadi. Asosiy eshigimiz korpus juda ham qalin metaldan qilingan va albatta mana shu hudud ham sizga tegishli bo'ladi. Kelajakda mana bu ko'rib turgan deraza romlar o'rnida oynali lift qo'yiladi. Ya'ni xonadon to'liq egalari kelgandan keyin tashqari shunaqangi yuqoriga ko'tarilgan liftda qo'yiladi. Biz mansardada turibmiz, ya'ni 6-chi qavat. Demak, bismillahirrohmanirrohim kiramiz. Kirganimizda o'zbekona qilingan, ya'ni chap qo'limizda odatiy hojatxona, bu yerda aristolar ko'ryapmiz. Duch kontrli katol, nasoslar hammasi mavjud do'stlar. To'g'rida bu oshxonamiz bo'ladi. Mana oshxonani ko'rib tursangiz, juda ham didman qilingan. Demak, uyimizni mana ko'rib turganingizdek to'liq mebel jihozlangan, Bu yerda qoladigan narsalar, ya'ni kuxni mebellar qoladi, ya'ni stroyni devorga qotirilgan mebellar qoladi. Kuxnamiz ham juda ham chiroyli qilingan va bu yerda bemalol ovqatlanish joylari bor. Ko'rib tursam, biz mansardada bo'lsak ham patologimiz to'g'ri patolog va bu yerda mana ko'rishimiz mumkin, ikkita eshigimiz bor. Bemalol tik holatda yurish imkoniyati bor ekan, bu yerda keraksiz narsalarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni mansardadan tashqari, ya'ni tomimiz bor. Yuqorisi tepasi plita qilingan. Kuxni mebellarni ko'rasiz, juda ham didlan qilingan. Deraza romlar hammasi imzo. Oyoq osti to'liq to'qib bor. Batareyalarni ko'ramiz. Agar batareya qo'yilgan bo'lsa, uni ham ma'lumotlarni berib boraman. Ko'rishimiz mumkin, uning ichkari tomoni eshigimiz oq arshivkada qilingan. Bu yerda domofon tizimlari o'rnatib qo'yilgan. Chap qo'limizda bolalar xonasi. Juda ham didlan qilingan ekan do'stlar, bolalar xonasi ham. Aytib o'tganimizdek, mana batareyalar o'rnatilgan, plus to'qib bor. Hammasi ulangan. Uyimiz navastroyka, bankisi dom hisoblanadi. Kvadratni men video davomida so'rab sizga aytib boraman. Demak, videoga like bossangiz, kommentariy o'z fikringizni qoldiramiz. E'tibor beringlar, kirganimizda prixoshkamiz juda ham katta. Va o'ng qo'limizda stolning shkafi, bu ham qoladi, ya'ni devorga qotirilgan shkaflarimiz qoladi. O'ng qo'ldagi birinchi yotoqxonamiz, ya'ni spalnimiz. Mana bu shkaflar ham hammasi qoladi, ya'ni devorga qotirilgan ekan, stolning shkafi hammasi qoladi. Menimcha konditsioner ham qolsa kerak. O'zini alohida garderobli joylarimiz bor. Bu yerda ota-onalar uchun alohida sanuzel qilib qo'yilgan. Sanuzel. Xonadonda adashmasam 3 ta sanuzel bor. Bizda 2-chi sanuzelni ko'rdik. Ya'ni kirishda o'ng qo'lda, chap qo'lda 1-chi sanuzel edi va spalniyada bitta sanuzel bo'ldi. Bu xonamiz esa juda ham katta zalimiz bor ekan. Zalni kvadratini men sizga aniq aytib bera olmayman. Bu bitta 9 metr uzunligiga 4,5 metr enligi bor. 40 kvadratdan kattaroq zal o'zi. Juda ham katta. Xonadonimiz 4 ta xonalik, 3 ta sanuzel, bitta oshxonasi. Sifatli tarketlar, sifatli eng zamonaviy Yevropadan olib kelingan abullar,
kandillarimiz Xitoy davlatidan olib kelingan ko'rinib turibdi. Patologlarimiz ikkita urumlik va LED galogen chiroqlari ham o'rnatib qo'yilgan. Endi keyingi xonamizda oxirgi xona bo'ladi. Undan ungacha bu yerda mana rolikli shkafimiz bor. Shkafimizda va to'g'rida общий санузелni ko'rishimiz mumkin. Vanna xonamiz ham juda ham katta, ko'rib tursizlar. Devorlar ajoyib, yaxshi kapitlar ishlatilgan. Patologik plastik, to'rtta LED chiroq o'rnatilgan. Kir mashina, kattagina nima deydi buni? Rakvinamiz bor va vannamiz. Unutasam qo'ying. Xonadonda 3-chi sanuzelni ko'rsatdik. Eshiklarimiz endi va oxirgi xonamiz ham bu bolalar xonasi juda ham katta qilingan. E'tibor bering, ikkita kravatdan keyin yana joyimiz bemalol. Bu yerda mebellarni ko'rishimiz mumkin. Albatta, agarda sizga ushbu xonadan yoqqan bo'lsa, bemalol ekrandagi ostidagi nomerga telefon qiling va ushbu xonadan sotib oling. Narxlarni yozib qo'yamiz. Yana qaytarib o'taman. Toshkent shahri, Chilonzor tumani 10-mavzi bank sidomimizda sotilmoqda yangi novostroyka 6-qavatda joylashgan. Kvadrat metrlarimiz mana video davomida aytayman do'stlar. Ya'ni общий kvadratimiz 143 kvadratni tashkil etadi. Xonalarimiz keng-keng qilingan. Hammaga rahmat.